Xo'p akalar, barchaga assalomu alaykum. Sirdaryodamiz. Sirdaryo mashina bozorida hafta kuniga shanba. Bu bir qator Malibu narxlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Mana bunaqa Malibu 2 без люк ligi ham chiqdi. 2017 американский otalar. Краска lar toza ekan. Shu Malibular haqida to'liqroq ma'lumotlar olib o'tib ketamiz. Videoga bitta-bitta like bosib, kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yaverasizlar. 2017 краска si toza. Xo'p. Без люк без люк i bo'lar ekan akalar, 2017 yil ekan. Xo'p, o'rindiqlar полный кожа. Hamma yog'i zo'r. 132 ming 21 kilometr yuribdi mashinamiz. Hamma yog'i bor. Zo'r. Orqa tomoni metan gazi bor ekan. Xo'p. Bismillah. Запаска si. Zo'r, ajoyib. LT. Chiroylik. Nomerlarni qoldiramiz akalar, qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Kamchilik yo'q aka, xudo xohlasa mashinada. Любой проверка. Любой компьютер, краска, краска, любой tekshiriladi. Tekshirib olaverasiz. Konditsionerigacha hammasi ishlaydi. Nomeringiz aka? 94lik 94 165 165 25 25. 25 25. Necha pul so'rayapsiz o'zi aka? 16 so'rayapsiz, kam bor. 16 ming savdosi bor. Bozor savdo qilmadimi aka shu? Yo'q, endi keldi. Birinchi bozor ha. Ular aloqa chiqaverasizlar. Navbatdagisi Malibu 1 2013 yil. Top oppog'i 3 pozitsiya. Motor holati, metan gazlari hamma yog'i bor. Qimmat aytma. Vabbo. Qancha yurgan dedingiz? 228 ming yurgan. 228 ming ha. Motor ochilgan, ochilmagan aka? Ochilgan, ochilmagan motor. Mana gazi. Vops. Запаска si. Malibu bir. 228 ming bo'lsa normal yurgan ekan lekin. Avtomat коробка da gaz ko'p bosgandan ko'p bosilmaydi. Краска qanday edi aka? Краска narxi 850. Krilo, ha? O'zinikimi detali? Qanaqa kamchiligi bor, bormi yo'qmi? Kamchiligi yo'q. Oladimi nari? Tonirovka ruxsati? Ruxsati bor hali. Bor, ha? Aha, narxi nechi pul aka? 10,5 ming so'rayapti. 10,5. 10dan pastiga telefon qilishaversinmi shu? Kelishamiz, ha? Telefoningiz 97 97lik 247 247 38 11. 38 11 ga aloqa chiqaverasizlar. Kelib bemalol краска пробег larni tekshirib olishaveradi, to'g'rimi? Kerak. Bozoringiz bersin, shef. Navbatdagi o'rtoqlar 2015 краска si toza. Краска toza. 11 ming so'rayapmiz. 11 ming so'rayapsiz. Qancha yurgan dedingiz? 166 ming yurgan. 166 ming yurgan. Motor ходовой lari Yo'q, zo'r hamma tomoni. Коробка. Texnik o'rtoqlar umuman ishi yo'q ekan. Metan gazi bor ekan. 100 talikmi aka bu shunda? 100 talik gazi bor ekan. Запаска. Gaz o'tkazishga шланга si bilan. Balon holati. Va salon holati. Ikkinchi pozitsiya mexanika deyiladi bu. Люк lik. Hola. Motor holatlarini ko'rinishi artib surtib chiroyli qilib qo'yishibdi. To'g'ri mashina olayotganda albatta ko'rib tekshirib olaverasizlar. Oldi. Обороты kuchukroq, lekin ovgandagi u ham ketadi. Ha, yo'q, ketadi. Telefon necha edi aka? 91lik 91 101 19 95. 101 19 95. 11 ming savdosi bormi? Savdosi bor. 10dan pastiga bormi yo'qmi? Yo'q. Gaplashamiz, ha? Bo'ladi. Xo'p, navbatdagi Malibu 1 2012 yil oqi 3 pozitsiya avtomati bor ekan, gazlari bilan. Qancha yurgan aka bu? 250. 250 ming yurgan. Motor ochilgan, ochilmagan? Motor ochilgan, ochilmagan deyman. Qilingan. Qilingan, ha? Yo'q, motor ochilmagan. Aha. Ochilmagan motor. Klapan. Klapan. Klapan ko'tarilgan, tushunarli. Xo'p. Texnik kamchiligi yo'q, xudo xohlasa. Motor ходовой. Aka, mashinada bir tiyinlik расход yo'q. Расход i yo'q, xudo xohlasa. Ko'rasizlar, qiziq bo'lsa. Ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Тонировка lari bor ekan oldi, orqa, salon holatlarini ko'rinishi. 251 ming yurgan ekan yurgani. Orqa tomonlari. Bismillah, mana gazi. Zapaskasi. Ostlari. Oho. Narxi nechi pul aka? 11 deyapmiz. 11 ming kelishamiz, ha? Kraskasi qanday dedi? Kraska o'sha пятно lari bor, qilingan o'shalar. Aha, bir Endi 2012-yildan beri biroz tegmasligi mumkin emas-ku. Shunaqa bir 15-20 foizi bor, ha, xudo xohlasa. Пятно lar. Nomeringiz aka? 91lik 91 502 502 0902. 0902 ga aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin aka. Akajon, charchamang. Ha, rahmat. Xo'p, do'stlar, navbatdagisi Malibu 2 2019 oppog'i bor ekan, kraskalari ham toza ekan. Xo'p, propan gazlik, balon holatlari yangi. Balon taqib qo'yishibdi to'rtta. Полный панорамный salon holatini ko'rinishi. Mana propan gazi. 128 844 km yuribdi mashina. Buni кожа. Сиденье память lari bu yoqda. Qo'lliklar tashlangan. Xo'p. Orqa tomonlarini ham ko'rinishi. Bozorga chiqqan Malibulardan o'rtoqlar bir qator video qildik. Sirdaryo mashina bozori ham unchalik katta emas ekan, Malibular ham juda kam chiqibdi bozorga. Bagaji propani. Mana bu yoqlar shumka qilinibdi. Propan qo'yilgan, teshilgan, shundan keyin shumka qilingan. Zo'r. Mana bu joyda hozir qirilgan joyi bor ekan. Vakuumda chiqadimi, yo'qmi? Boshqa joylari toza ekan o'ziniki. Necha pul degandingiz aka buni? 2019. Xudo xohlasa muammosi yo'q, motor ходовой hamma yog'i zo'r. Aha. Nomerni aytib qo'ying aka. Oynadagi bo'ldi. Xo'p, 2019 126 ming yurgan, 93lik 322 22 00 ga aloqa chiqaverasizlar. Kraskasi toza.